Xush kelibsiz. Hozir sizlar bilan mana bitta kanaldan полный, xullas, soliq poli hamma yo'g'ini qilib, birgalikda pul yechamiz. Пустой AdSense, ichida 100 dollar puli bor, bo'ldi, hech nima qilinmagan. Sizlar uchun bir video qo'llanma bo'ladi. Video yoqsa, bitta layk bosib qo'yasizlar. Xo'pmi, kelishdik? Mutlaqo bepul video darslik, bemalol o'zinglar shunga qarab yechib olsanglar bo'ladi. Soliq hal qilamiz, viza qo'shamiz, yana shu muammolar bo'lsa, hammasini ko'rib chiqamiz. Qisqasi, sizlar bilan birgalikda hozir shuni hal qilamiz. Xo'p, videolarimizga qarab bemalol hal qilib olsanglar bo'ladi yoki bizga aloqaga chiqsanglar, biz o'zimiz chiroyli hal qilib beramiz, mana shu kanalga o'xshatib. Xo'p, ishni boshladik. Bo'lmasa, birinchi navbatda, do'stlar, mana burchakdagi uchta nuqtani bosib, xo'p, uchta nuqtani bosib, AdSense или YouTube deganni bossanglar, mana shu sahifa chiqadi. Mana 102 dollar puli bor. Xo'p, birinchi navbatda bizda mana muammomiz налог dan muammo bor. Buni hozir налог ni to'ldirib olamiz, do'stlar. Налог O'zbekiston, AdSense'ga e'tibor beringlar, O'zbekiston bo'lishi kerak. Agar boshqa davlat AdSense bo'lsa, bundan pul yecholmaysizlar. Mana xato bergan, do'stlar, 30% soliq olaman deyapti. Xo'p, добавить налоговую информация ni bosasizlar, bu yoqdan заполнить форму bosiladi. Bu yoqdan parol teriladi. Hozir kirdim kanalga, do'stlar, men ham. Пустой kanalimiz, man sizlarga batafsil chiroyli qilib tushuntirib beraman. Bu yoqdan ketdik qilib. Birinchisi bosiladi. Men tarjima qilib o'tirmayman, tez-tez to'ldiraman. Ikkinchisi bosiladi, ikkinchisi bosiladi. Eslab qoldinglar, birinchisi, ikkinchisi, ikkinchisi. Shunaqa. Ikkita ikki, bitta bir, xullas. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Налог, xullas, 0 0 qilib beraman, do'stlar. Agar, do'stlar, счёт inglarda agar нормальный summa bo'lsa, o'zimga kelaveringlar. Nimaga desanglar, bitta siri bor. Summani налог ni чисто nol qilib tashlasa bo'ladi. Shunaqa joyi bor. U faqat aloqa qilsanglar aytaman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu yoqqa soliq raqam kiritiladi, do'stlar. Soliq raqam. Aytib o'tganimdek, 100 dollar, masalan, 200 dollar pulinglar kam bo'lsa, o'zinglar mana shunga qarab yechib olsanglar bo'ladi. Lekin 1000 dollar, 2000 dollardan agar daromadinglar ko'p bo'lsa, bir necha oyda pul yig'ilgan bo'lsa, aloqaga chiqish tavsiya qilaman. Bo'lmasa, do'stlar, 200, 300 dollar, undan ham ko'proq yo'li bor, minusga kirib ketishinglar mumkin. Shu joyi bor. Bunaqa mayda summalarga mana o'zinglar to'ldirib yechib olaverasizlar. Lekin summa kattaroq bo'lsa, aloqaga chiqishni tavsiya qilaman. Yoki bo'lmasa, yo'q, o'zim qilaman desanglar, qilaveringlar bemalol. Lekin aytib o'tganimdek, baribir sir bo'ladi, bitta siri. O'sha narsasini man nol qilib beraman sizlarga, xullas. Katta summada bo'ladi-da, u kichkina bunaqa mayda summalarda bo'lmaydi, do'stlar. Shuning uchun bularda mana nimasi bo'ladi, bemalol shuning uchun ko'rsatib beraman. Lekin kattaroq summa bo'lsa, kanallarda shu siri bor. Shu narsaga e'tiborga olinglar. Ko'pchilik shu narsani bilmaydi, keyin birinchi pul yechganda ancha pul yo'qotib yuboradi. Deydi, man deydi, ko'p pul yechishim kerak edi, pulim qayoqqa ketdi deydi. Pul yo'q bo'lib qoladi yo'lda. Shunaqa joyi bor, do'stlar. Xo'p, buni faqat, do'stlar, mana men ko'rsatganimdek qilinglar, bo'ldi. Man nimani ko'rsatsam, shuni qilinglar, bo'ldi. Bittada hal bo'ladi. Ortiqcha o'qib o'tirish, tarjima qilib o'tirish shart emas, do'stlar. Mana men qilib beraman, ko'ryapsizlar, tap tap tap, hamma yoq nol, чистый bo'ladi. Soliq mana 0 0, do'stlar. 2028-yilgacha, xudo xohlasa, muammo yo'q. 0 0 0, hamma yo'q 0, ko'ryapsizlar. Soliq to'ldirmasanglar, do'stlar, pul chiqib ketmaydi YouTube'dan. Shu joyi bor. Shuning uchun soliq to'ldiriladi. Налог hal bo'lgandan keyin принять bosiladi. Bu kerak emas ikkinchisi. Endi mana yerda yana qizil yozuv bor, bu viza qo'shish. Ustiga bosib, hozir vizani qo'shib tashlaymiz. Mana bunaqa narsa chiqadi. Yana qizilga bosasizlar va налог hal qilinganligi haqida обновить bosiladi, xullas, tepasiga. Bu yoqdan, do'stlar, добавить o'sha списка, xullas, birinchisi, diqqat qilinglar, birinchisi. Birinchisi, agar ikkinchisini qilib qo'ysa, chek jo'natadi. Bizda hech kim chek olmaydi. Biz Amerika emasmiz, chek olmaydi. Shuning uchun ikkinchisini tanlamanglar. Pastdagi bo'lsa, через chek bo'lib qoladi u. Uylarga chek jo'natib yuboradi. Qayta naqd qilasizlar ekan. Shuning uchun birinchisi банковский перевод через Visa orqali tanlanadi. Mana. Endi bu yoqdan ma'lumotlar kiritiladi. Endi, do'stlar, bitta joy bor. Buni lekin ko'rsatib bera olmayman. YouTube bloklab qo'yadi. Chunki Visa kartani ko'rsatish mumkin emas. Shu joyi bor. Xo'p, bu yoqqa Visa kiritasizlar. Xullas, bu yoqqa to'ldiriladi ma'lumotlar, и сохранить knopkasi bosiladi. Endi siz so'rashinglar mumkin, bu qo'llanmaydi, ko'rsatmayapsiz deyapsiz, ko'rsataman. Buning uchun qaranglar, biz YouTube'da videomiz bor. Mana shu vizani to'liq ko'rsatib berganman. Raqamlarni qaysi bankdan olish kerak, nima qilish kerak. Mana, xo'p, qaranglar. YouTube'ga kirasizlar. Xo'p. Pul yechish deb yozasizlar. Po'latov deb yozasizlar mana. Pul yechish. Po'latov. Chiqish kerak o'zi. Mana. YouTube'dan pul chiqarib berdim degan videom bor. Man 180 dollar pul yechib ko'rsatib berganman. 55 mingta odam ko'rgan. Sabab nima uchun? Sabab yashirilgan narsa yo'q videoda, tushunyapsizlar? Hamma yo'q ochiq, oydin, bloklansa ham kanalda shunday ko'rsatib berganman. Kirsanglar, batafsil viza hamma yo'q bor, xullas. Shunga qarab to'ldirib olasizlar. Xo'p, mana shuni to'ldirib olasizlar va mayda сохранить knopkasini bosasizlar, bo'ldi. Shu bilan pulinglar, xudo xohlasa, 10 kundan keyin tushadi. Qo'shimcha yordam, konsultatsiya, nima savol bo'lsa YouTube bo'yicha любой masala, do'stlar. O'sha Telegramni yozinglar, konsultatsiya xizmatimizdan bor. Любой savolingizga javob beramiz. Umid holatda shu video yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar. Salomat bo'ling.